Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim YouTube kanalıma Sultan Süleyman taomlari. Men bugun sizlarga Italiyaning qatlama bulochkasin tvorog bilan bashnya pizzanga o'xshaganin qanaqa qilib qilganimni sizlarga so'lab va ko'rsatib ketaman. Qamirimiz qat-qat bo'ladi. Buni margarin bilan biz yoyamiz, keyin dulapqa olib qo'yamiz. Mana qamirimizni boshlaymiz. 50 gram yiliq sut oldik, 1 choy qoshig'i tuz, 3 choy qoshig'i shakar, 7 gram drojini oldik. Hozir barin chiroyli go'zal iritamiz. Iritgandan keyin 200 ml yiliq sutimizni qo'shamiz. Bunda biz olamiz 2 tuxum. 2 tuxumning bir sarisin qoldiramiz, ustuna keyin surilgan 1,5 tuxumni qo'yamiz qamirga. Barin go'zal chiroyli aralashtirgandan keyin qo'shamiz unimizni. Unimizni men bunda oldim azirak cho'qiroq, ko'proq oldim 700 gramgacha. Qay vaqtda qamir yetadi, uni yetadi. Qay vaqtda yetmaydi. Bunda 60-70 gram margarin chidri leti oldim. Hozir go'zal chiroyli qamirimizni bosamizda, undan buni biz olib qo'yamiz 30-40 minutga. Kunlar issi bo'lganga qamirimiz bek go'zal chiroyli ko'tariladi. Keyin qamirimizni ko'targandan keyin chiqarib, havosini chiqaramiz. Keyin ikkiga bo'lamiz. Bunda 2 martaba bizning bo'ladi. 2 protvinga yetadi bunda. Turli bulochkalar, turli formalar qilsangiz bo'ladi. Bu qamir universal, bari bulochkalarga da, piroglarga da to'g'ri keladi. Ko'rganingizdagidek men qamirimni ikkiga bo'ldim. Hozir birinchi qamirimdan yasay boshlayman. Alitishkalar hozir ozgina un sepaman. Aytganimdagidek qamir yumshoq, kun issiq bo'lganga qo'lda qamirimiz ko'tariladi. Mana shunaqacha bir kichkina tarelkacha любой bo'lsin, kruglay bo'lsin, anaqa bo'lsin, aning farqi yo'q. Bari shunaqa go'zal chiroyli ochamizda, keyin ustun margarin chidri leti bilan bo'yab, laganimizga qo'yamiz. Buning bizda 12 ta shtuk chiqadi. Bar-barin ustuna qo'yib, moy bilan bo'yab, keyin ustun qapatamizda xolodilnikka olib qo'yamiz. Bu primerni 30-35 minutka. Qamirimiz bizning mana bari moylari ozgina to'ngdi. Hozir shunaqa qilib ochamiz. Men ustuna ozgina un sepaman. Go'zal chiroyli ochgandan keyin qamirimizni ruletka o'xshatib o'raymiz. O'ragandan keyin yana biz qamirimizni bo'lamiz. Aytganimdagidek bu qamirdan qilsak bo'ladi, samsalar qilsak bo'ladi, bulochkalar qilsak bo'ladi. Biz oddiy qamirimizdan hozir slayonli qamir yasadik. Mana shunaqa qilib hozir bo'lib chiqamiz. Bizning bunda bo'ladi 12 ta shtuk. 12 ta ko'rganingizdagidek mana shunaqa bo'ladi qamirimiz. Hozir orqa yog'indan ozgina qushlarning unina o'xshagan qilib ochamizda ozgina tvorog qo'yamiz. Buning o'rnini qo'ymasangizda bo'la, shu kiyib pishirsangizda bo'ladi. Keyin sir qo'ysangiz bo'ladi, olma qo'ysangiz bo'ladi, lekin varenisin tugul bular og'ib chiqadi. Mana shunaqa qilib qapatib, keyin protvinga qo'yamiz. Protvinga obязательно qog'oz yoyig'iz. Keyin biz pechimizni 200 gradusga isitamizda, onda 20 minutgacha bu bizning pizan bashnisi deb atalgan slayonli bulochkamiz tvorogimizni qo'yamiz
duhovkaga. Mana shunday go'zal, chiroyli barin yasab bitiramiz. Yasab bitirgandan keyin ustun palatensi bilan qopatib bir 15-20 minut kutamiz. Kutgandan keyin tuxumning sarisin suramiz. Bitniq surmagiz, tuxumning ichini to'tirmagiz. Ochilirlik bo'lsin. Agar yumurtqaning tuxumning cho'q sipsak, u sursak niq ko'tarilmaydi. Keyin bu bizning pishgandan keyin bek chitir-chitir bo'ladi bu bizning bulochkamiz. Mana bek go'zal, bek chiroyli, bek tatli chiqadi bulochkamiz. Ko'rganingizdagiday nindi go'zal chiqdi. Aytganimdagiday bu Italiyadagi pizan boshnasiga o'xshadi. Azgina bir yoqqa qishayib turadi. Ko'rganingizdagidek nindi chiroyli, go'zal bo'ldi. Bu hozir ichiga bossangiz chitir-chitir go'zal bu bizning bulochkamiz. Men sizlarni barigizdan chaqiraman YouTube kanalima Sultan Sulayman taomlari. Keligiz, ko'rigiz, yoqqan videolarima Лайк қойыңыз, каналыма абона болыңыз. Мен барыңызға да тілеймін яқымлы іштаха, сау саламат болыңыз.